to go and see members of the PKK. Kurdiston ishchilar partiyasi a'zolari bilan ko'rish uchun biz shimoliy Iroq tog'lari tomon bir necha soat mashinada yurdik. Bu yo'llar yaqinida Turkiya kurd guruhlarini dronlardan nishonga olgan. Biz Zagros Xivani bizlarni boshlab kelishgan bo'sh uyda kutib turdik. Biz undan Turkiyaning Suriyadagi kurdlarga qarshi amaliyotlari haqida savollar so'ramoqchimiz, ammo suhbatni uning harbiy tashkiloti amallari haqida savollardan boshladik. Has not done any harm. Kurd ishchilar partiyasi PKK xoh Yevropada bo'lsin, xoh Amerikada biror bir davlatga zarar yetkazmagan. Lekin siz turk harbiylari Turkiya davlatiga qarshi hujumlar uyushtirgansiz. Turkiyada tinch aholining o'limiga sabab bo'lgan hujumlarni amalga oshirgansiz. Biz o'z xalqimizni himoya qilganmiz. Turk hukumati tomonidan xalqimizning rad etilgan haqlarini himoya qilganmiz. Bu o'z-o'zini himoya qilish urushidir. Balkim shunday qilgandirsiz, lekin siz Turkiyada tinch aholining o'limiga olib kelgan hujumlarni qilgan bo'lsangiz, nima uchun sizlarni terrorchi tashkilot deya ko'rilishingizni tushunsa bo'ladi. Savol shundaki, siz tutgan yo'l kurdlarning davosiga yordam berdimi yoki zarar berdimi? Oxirgi 2 hafta mobaynida esa Turkiya va Suriya tashqarisidagi kurdlarning davosiga ham. Suriya shimolidagi urush kurdlar uchun hayot-mamot masalasidir. Kurdlar o'z haqlari uchun kurashishlari kerak. Ulardan olib qo'yilgan haqlarni qaytarib olishlari kerak. Lekin aynan kurdlarning o'zlariga orttirgan salbiy obro'lari, mana shu haqlari va hududlarning olib qo'yilishiga sabab bo'lgan. So'nggi 2 haftada esa hayotlar ham boy berilmoqda. Their territory and in the last couple of weeks their lives as well. They are not associated with us. Bu salbiy obro' bizga tegishli emas. Turkiya suriyalik kurdlarni bizga tenglashtirib, kurdlarga qarshi o'z hujumlarini oqlamoqchilar. Lekin Suriyadagi kurdlarning mashq jamloqlariga borsangiz, turk tilida so'zlashuvni eshitasiz. Bu guruhlar tarkibida turkiyalik kurdlar jang qilishmoqda. Ularning PKK va kurd harbiy guruhlari bilan yaqin aloqalari borligini bilamiz. Suriyadagi kurdlarga berilgan har qanday dastaklash ularni IShIDning hujumlariga qarshi kurashda qo'llashi uchun berilgan. Demak, sizga bunday qo'llov berilgan. IShIDga qarshi kurashda bizga qo'llov berilgan. Biz Turkiya shimolidagi muxtor hududdan Turkiyaga qarshi hujumlarni amalga oshirishda foydalanmaganmiz. Hozirda Turkiya bu hududga aytaylik bostirib kirdi. Hatto otashkesimdan keyin ham, bitimdan keyin sizlar uchun urush davom etmoqda. Suriya kurdlari hanuz hujumlarini davom ettirishlari kerak deb o'ylaysizmi? Ularda bunday imkon bo'lishi kerak. Ular o'z yerlarini tajovuzga qarshi, Turkiya davlati hujumiga qarshi, Turkiya Suriyadan chiqarilmagunga qadar himoya qilishlari kerak. Lekin siz kurashni davom ettirish haqida gapirayapsiz, shundaymi? Ya'ni yanada ko'proq kurdlar hayotlarini yo'qotishlari ehtimoli haqida. Erdo'g'on bu urushni davom ettirish maqsadini yashirayotgani yo'q. Biz xalqimizning qochqinga aylanib chiqib ketishlariga da'vat qilishimiz kerakmi? Yoki xalqimizni o'z qishloqlarida qolib, o'zlarini tajovuzkorlar va bosqinchilarga qarshi himoya qilishlariga da'vat qilishimiz kerakmi?